Malumki yaşıl hudud deb belgilangan shahar va tumanlarda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining faoliyat boshlashlari rejalashtirilmoqda. Mamlakat miqyosida karantin holati bekor qilinmay turib, ish boshlagan tarbiya maskanlarida nimalarga e'tibor qaratilishi zarur. Buloqboshi tumani maktabgacha ta'lim bo'limi tomonidan tuman sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markazi bilan hamkorlikda 5-chi maktabgacha ta'lim tashkilotida o'tkazilgan seminarda ana shu mavzuda so'z yuritildi. Unda tumandagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarining mudirlari, uslubchilari va hamshiralar ishtirok etishdi. Dastlab sanitariya epidemiologiya osoyishtaligi markazi xodimlari tomonidan karantin davrida e'tibor qaratilishi zarur bo'lgan jihatlar xususida tushunchalar berildi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari karantin holatida tarbiyalanuvchilarga mashg'ulotlar o'tkazish uchun yaratilgan sharoitlar bilan yaqindan tanishdilar. Gülenlerimiz yarahat tuttu. Gülenlerimiz. Traketke seminer ötüşüm ya Gülenler. Çünkü dizinfeksiye rejimleri karantin koydularsa daimi nazarat alıp barışır. Şan adı. Kim? En avala karantin koydasını kursla taskal kılınca hatta tuşumalar taskal kılınca her bir konalar, maydançalar çoğunluk dizinfeksiye kılınca. Seminar ishtirokchilariga tarbiyalanuvchilar bilan mashg'ulot olib borish, ovqatlanishlari va dam olish jarayonlarida o'rnatilgan tartib va qoidalar ko'rgazmali tarzda namoyish qilinib, izohlar berildi. Buloqboshi tumanida 23 ta davlat, 6 ta sherikchilik va 35 ta oilaviy maktabgacha ta'lim tashkilotlari bo'lib, seminar jarayonida faoliyat boshlagan har bir tarbiya maskanida o'rnatilgan tartib va qoidalarga qat'iy rioya qilinishi zarurligi alohida ta'kidlandi.